Afganistan'da son vaxtlarda kitabxanlıqni targ'ib etish uchun ko'rgazmalar bo'lib o'tayapti. Endi bu ko'rgazmalar qanchalik ahamiyatli va qanday natija berishi mumkin? Bunday barnomalar bugungi xususan yoshlarimiz uchun juda foydali. Chunki oldingi vaqtlarda bunday bir imkoniyatlar yo'q edi. Bunday barnomalar yo'lga qo'yilmasida, ya'ni bu barnomalar agar shunday davom etaversa, barnomalar davom etsa va yaxshi programmalar yo'lga qo'yilsa yoshlar uchun maxsusan, bu juda muhim deb o'ylayman. Va ularni fikrlarini yangilashtirish uchun va yangi mavzular bilan ularni yuzma-yuz qiladi. Ya'ni yangi ma'lumotlarni qo'lga kiritadi ular. Bu narsalar bular uchun hammasi yaxshi deb tushunaman. Endi buni bir qator kitob sotuvchilar shikoyat qilyaptiki, go'yo hech qanday bozor yo'q, odamlar kelib hatto shu kitob sotib olishga qiziqmaydi. Umuman shu kitobxonlik masalasi kamayib ketgan va bu qiziqish unchalik yo'q deyaptir. Endi buni agar bir tomondan qarasak, kitobxonlik tabiiyki mutaassifona bu vaqtlarda biroz nima bo'lgan, ya'ni kamaygan yoshlarning orasida va bularning sabablaridan ham balkim ayta olamizki, ba'zi ijtimoiy tarmoqlarni, ya'ni texnologiya sohasi biroz taraqqiy etgani va bular ba'zi masalan shu internetga kirib, ba'zi YouTube deysizmi yo TikTok deysizmi, Facebook bu narsalar bilan ko'proq ularning fikrini bu narsalar olgan. Ya'ni shular bois bo'ladiki, bular o'sha kitob o'qishdan nima deydi, ko'ngli sovushsa va qandaydir boshqa narsalardan o'zlarini masruf qilar. Ya'ni bu bir tomoni deb o'ylayman. Agarda yoshlarimiz o'zlari qiziqsa, ya'ni bunga bir qiziqishlar ham bor-ku. Ya'ni bular o'zlari qiziqib bu yo'lni davom bersalar, masalan, kitobga ko'proq qiziqsalar, kitob o'qisalar, ya'ni bu bir musbat bir jihati bo'la oladi. Endi mana siz uzun muddat ustoz sifatida ham ish olib bordingiz. O'sha zamonlarda qanday edi? Kitob o'qishga qiziqish bor edimi yoki mana shunday bir vaziyat edimi? Agar man o'z ma'sullik davrimdan agar sizga aytsam, man ma'sullik davrim birinchi Tolibon qulagandan keyin man talaba bo'ldim. Bizni davrimizda ya'ni biz ko'p aloqa bilan borardik, masalan, bilim yurtga, ya'ni ko'shish qilardik, kitoblarni qo'lga kiritsak va mutolaa qilsak. Ammo ta'assuf bilan biroz maxsusan o'zbekcha kitoblar bizni bilim yurtimizda biroz kam edi. Haqiqat yo'q desak ham bo'lardi. Ya'ni biz o'sha ba'zi mavzularimizga agar yoki ustozimiz bizga biron topshiriq buyursa, uni biz ba'zan majbur bo'lardik ustozlarni o'zidan yordam tilasak. Ularni ba'zi kitoblar ularni o'zini oldida bo'lardi, shaxsiy kitoblari. Ulardan yordam so'rardik. Ammo kitobxonalarda unday bir muhim kitobga bizga nima bo'lsa foyda yetkazsa yo'q edi. Ya'ni mushkulimizni bartaraf qilish uchun. Endi hozir qanday edi? Bu kitoblar siz aytyapsiz, oldin kamchin edi, yo'q Ha. edi. Hozir ko'pmi kitoblar? Hozirgi oldingi vaqtga qaraganda hozir ha yaxshi bo'lgan. Ya'ni kitoblar chop bo'lyapti. O'sha 20 yil ichida ko'plab kitoblar chop bo'ldi, o'zbek so'zliklari chop bo'ldi. Bular ya'ni hammasi talabalar uchun va biz uchun ham juda ya'ni foydali bo'lib keldi. Ya'ni biz ulardan joyicha yaxshi istifoda ham qildik va talabalarimizga ham qanday yordamlarni ko'rsatdi. Endi buni so'nggi vaqtlarda Afg'onistonda buni siz ham aytdingiz, ustodlar ham aytyaptir, qiziqishlar kamaygan. Ustodlardan biri shuni aytyaptirki, ko'proq maktablar va bilim yurtlarida kitob o'qish musobaqalari o'tkazilsin. Endi bu qanday natija beradi? Mana siz ham ustod bo'lgansiz, oldinlar shunday barnomalar bor edimi? Yoki kitob o'qish musobaqalari bo'lsa? Man ustodlik paytimda unday bir masalan bir musobaqa bo'lmagan, lekin talabalarimiz yaxshi edi, kitobga qiziqardi. Ya'ni o'sha kishilarki ko'proq ma'lumot olish uchun, ko'proq bilish uchun qiziqardilar. Lekin bunday bir narsa yo'lga qo'yilmagan, lekin biz masalan o'sha shaxsiyatlarimizni yoki shoirlarimizni yoki o'sha bilimdonlarimizni, o'zbek shoirlar bo'lsin, har birisini to'g'risi nimalarda biz ularga bir mahfil olar edik. Masalan, farhangiy mahfillar bo'lardi. Unda talabalar ishtirok qilardi, o'zlarini o'sha maqolalari bilan, she'rlar bilan yo ustozlar o'sha she'rlari bo'lsin, yo maqolalari
maqolalar bo'lsin, har nimalar ilmiy chiqishlar bilan chiqaradilar va bular ko'proq o'sha talabalarni ancha qiziqtirardi. Ya'ni bu davrdan boshqa bir davrga davom etdi bu. Bu shu asta-sekin ko'proq bularni qiziqtirardi shu narsa. Endi mana Taliban qudratga kelgandan keyin bu kamayib ketgan demoqchi, shundaymi? Hozir kamaygan, darhaqiqat kamaygan va ta'assuf bilan chunki nima deydi, qizlar hozir borolmaydi bilim yurtga, masalan, yoki boshqa qiz shogirdlar maktabga borolmaydilar, ular darsdan mahrum hammasi. Buni oldida, ya'ni yigitlarimiz ham qandaydir biroz oldindan ko'ra sovishgan ko'ngillar, ya'ni dars o'qish yo masalan mutolaa qilish. Agar siz fikr qiling, agar hamma bir joyga bo'lib, bir joyga yig'ilib, agar nima qilsalar, masalan, ilmiy bahslarni o'tkazsalar yo kitobxonliklarni masalan yo'lga qo'ysalar, bu darhaqiqatki natija beradi. Ammo bu mana shu ham, ya'ni qizlarning yo'qligi ham bilim yurtlarida o'z ta'sirini tashlagan. Endi mana qizlar uchun maktablar va bilim yurtlar yopilgan, albattaki 6-sinfdan yuqori. Lekin mana kitobxonalar yopilmagan, lekin kitob borib olaman desa, borib o'qiyman desa, ularga hech kim tusiq bo'lmasa kerak. Uni agar uyda o'qiydigan kishilarni agar borib olib kitob o'qisalar, uni men ayta olmayman, mumkin borib olib o'qisalar. Ammo ana qizlarga masalan men gapim qizlar uchun, ya'ni qizlar hamma sharoitda nima qila olmaydi hozirgi sharoitda. Ular uchun menimcha biroz qiyin. Ammo agar yoki masalan internet orqali agar bular foydalansa, internet ham ularda to'g'ri ish bermaydi yoki iqtisodiy lahozdan ular mumkin nima qila olmasa, masalan, yoki kitob sotib ola olmasa yoki internetga bog'lana olmasa, mana bu qiyinchiliklar ham ularning bir muammosi deb o'ylayman. Rahmat. Endi mana necha kun oldin Foryo viloyat markazi Maymana shahrida kitob ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Endi bu ko'rgazmaga kelgan shu kitob sotuvchilardan birining fikriga quloq tutamiz. Ular nima deydi? Xo'p, bundan ko'p xursandmiz. Yaxshi ravanda, agar shu ravanda idoma topsa. Munto vaziyat bozor kitobxonlik mutolaani chanon ravnaq yo'q. Ko'p andakdi. Buning uchun ki bizda mana shu tafosil Qur'oni Karim kitobi dini ulum asri pantun shulardan ketirganmiz, roman mutolaa yangizishi o'yla mahfilanus ixtitomiga topdi, mutassifona xaridor yo'q edi. Bizlar kitobxonaning tarixidan hududan 500 yil muxtarifna kitob ketirgan edik ularga. Angiza o'qiyarga mutolaa qilarga ko'p kam. Bizlarning nazarimizdan bir tadod mardumlar tahavvulot ham kelgan, bir tadodlar dashga ketgan, vatandan chiqqan tahsil kardalar, ro'shan fikrlar, bir tadod mardum ham ko'rgan bo'l, o'sha shavq aloqaki qablan tahsilga, ta'limga bor edi, ko'p zaif bo'lgan. Bir tadod mardum ham bekor, faqrlik, nodonlik shu dalillar bo'la oladiki, mardum chanon aloqamand emas. Bir tadod moli pantunlar ham bir tadod tabaqa unosti yo'liga qaytarilgan oli shu gaplar ta'sir atman tabiatan bor degani. Shu oli hozir bizlar hududdan 5 yil kitob sotib biz bu namoyishga topinglar. O'zingiz gapni xayollardan ham yotqildingiz. Xayollarni aloqamalikni ko'rsating. Hozir pantun yo'q ularga, o'sha qanday maktab yo'q. Oyoq kitobxonlar, sizlar kitob furushlarga kelamiz. Kelalar, kam-kam kelalar, ko'proq madrasalarga ruju ketirgan oli, madrasa dinlarga boradilar. Bo'liga dars o'qiydilar. Yaxshi. Bo'l agar bizlarning omuzoy dinimizga ham tahsil ta'lim bir farz aytilgan. Agar shu bizlar qablan ham shu kitob urushlik ishini qilganmiz, tabaqa unos nisbat bizga ko'r shu o'z shahrimizga ko'proq aloqamandni tahsil edilar. Olim tasbona kelarlar, anuzam ko'p kam nisbat va tabaqa zukurga kitob mutolaa olib ketadilar, o'qiydilar, madrasalardan kitoblar o'raladilar. Bizlar ko'p xush bo'lamiz agar shu tabaqaga unosdi qizichlarni agar maktablar pantullari ochilsa, tahlis ta'limga ro'y ketirsalar va oyinda mamlakatimiz shularga ham obasa. Agar darhaqiqat bir xonavadaga bir ayol kishi agar tahsil qilgan bo'lsa, ta'lim qilgan bo'lsa, qila oladi avlodini tarbiya qilsa, jamiyatga solim taqdim qilsa. Bo'lib, chun
مرد کشه کبراق ویدن دشکه بولاده دشکرگه بولاده بو کبراق اولادگه شو مرحله سنی روشتگه توجه خلال میگن شو اگر خاتون تایبه ایال تایبه اگر تحصیل تعلیم میگن یشتگن بولسد بدون شک اولاد سالم و اصلاح شده جامعه تقدم کله فروشات کتاب کمرنگ بولگن مطالعه مردم قدی کمیگن کبراق بزله شو کسای جوالا بوده و اخلارن پیس فوک و پاپ جو شو بعد نرسلگا مصروف قلگندلا اول مایدت مایدت چنان کریم قوله کتا تلفن دی مصروف پاپ جو و گیم شو نرسلدا کتاب خالی اکثر کتابای شو وقت کتای جوالا با بعضلا کتابای رمان گتای کنا رواج بلگن و قله کتابای مطالعه و مدارسلا با دی کتابای دینی و قیده پانتون شون بر آلاده کمتون اما رنگ بازار کتاب کمیگن زایی بودن ایالردن ایتون آی کتاب کنن از گیالر کی لرمه کتاب مطالعه چون آل هرمله آمه ایمله ایالر کتاب که چون قبلا پانتون بارده آل ایدله یخشیده فعلا بشالا پانتون یاق دیگه یا ویگل ترگندله بران بران تلاره با لاخمالاره با دی کلدله نما و قیدله کتابای رو قصه آلدله و کتابای مطالعه آلدله کتابای دینیدن که بال مطالعه کلدله اعلان همشیراله کتابای دینی که مطالعه کلده من این دوستات منه بو کشایتی اپتر که ایش قنده بر اشتیاق یوق حتی منه کورگزمه هم نتیجه بیرمه اپتر دیده شرایط هم بر آزولان استگه تاثر قلگن بوسه کرک یعنی آلدنگی شرایط تن کوره حاضرگی شرایط که فرقلی بولین بعض بولار مثلا درس اوقشتن ساوشکن یا که بلم یورتلر اون چلیک چه آلدنگی دک قزق ایماز یا که مکتبلر یا که قزلروشون یاپق بو نرسلر هم بولارگه سبب بولا آلده اینده منم بنده کورگزمالردن مقصدم یاشلرنه کتاب قزق درش اینده آتا آنالردن برچی نما بولاده منه کپراخش و فرزندلرنه کتاب اوقشگه قزق درششون ota-onalarni burchi bu yerda o'sha ota-onalarki masalan ular o'qimishli. Ya'ni ba'zi aksara oilalarni yoshlarimizni masalan yo onasi savodsiz yoki otasi savodsiz bular ya'ni unchalikcha ya'ni o'qimishli ota-onadek ya'ni nima qila olmaydi, avlodiga ko'p nima qila olmaydi. Agar yoki o'qimishli agar ota-onalar bo'lganda bular ya'ni avlodini ham yoki o'sha farzandini ko'rish qiladi, ularni tashviq qilsa kitob o'qishga, ularni targ'iblasa kitob o'qishga va bu natija beradi deb o'ylayman. Va bu o'sha nima deydi, kitob o'qish odamni o'ziga ham qaraydi. اگر سیز اوشه علاقایز بوسه اوشه کتاب که یا کتاب اوقش اوچون اوشه سیز ده کنگلیزدن توپا تور علاقایز بوسه بونده هیچ کم بونگه یعنی تشویق قلش یا که مثلا برنامه لر توزش بونگه منم چه نمیمز اونگه قینمز که اوز استسه هر دایم اوقی آلاده مطالعه قل آلاده مطالعه آلدن هیچ کم آلال میده یعنی من سیز بر آنه صفت دم فرزندنگزن قندی ترغیب تاسیز کتاب اوقش که qanday qilib kitoblarni o'qishga qiziqtirasiz? Xo'p, men ham bir ona sifatida farzandimga kushish qilamanki, oyista sekin uni bir narsa o'qitirsam, masalan, men bo'sh vaqtlarimda agar o'g'ilcham nima bu uyda bo'lganda, maktabdan kelgandan keyin kecha tomondan bo'lami yo boshqa vaqt bo'lami, uni masalan ba'zi bir oddiy narsalar bilan uni qiziqtiraman yoki o'sha kitoblari ko'proq bolalarga masalan rasmli kitoblar bo'lsa uni bilan birga yordamlashaman yoki unga ko'rsataman bu narsalarni uni bilish uchun o'shani tushunish uchun uni bilan yordamlashaman keyin asta-sekin umid qilamanki u ham shu ana shu narsalarni mendan olib kitob o'qishga qiziqsa endi bu yerda bir afg'onistonlik yoshning fikriga quloq tutamiz یعنی حقیقتاً هم یاشتار راست کتاب خانلی کسکین کمیب کت کنم؟ فرهنگ و ترویج کتاب خانلی هر قنچه بر فضاگه و بر جامعه کب لسه وشانچه آگاهی و سطح بلملیک او جامعه کب پیاده و بو اساساً هر جامعه که قنچه کب پیسه قشر جوان و دیگه نمله اولادن حمایت قلده له علاقمالی بو اواخرگه نه تنها میمندن بلکه سطح کشوردن کمگن بنابر مصروفیت های مجازی سوشل میدیا مخصوصا بعض گیملرگه جوالرمز فیلنگه
o'zlarini vaqtlarini hadar beradilar. Ammo bu yaxshi bo'ladiki, o'zlarini bir narsoy bo arzishga, misli kitobxonlik va farhang kitobxonliklarga bu narsalarga o'zlarini masruf qilsalar, bahotir zarfiyatsozlik. Mutasaffona Afg'onistonda o'ziga unda bir mujahhas kitobxonalar yo'qdi. Men ba'zi kitoblar bo'ladiki, men uni xorij az Afg'onistondan tilataman va men kitob va men shaxsan o'zim kitob o'qishligiga o'qimoqqa ko'p nimaman. Aloqamanman va har necha vaqt ichiga bo'rga itloti farhang bor, ko'rga men kitobxonaga, kitob o'qiyarga boraman. Buni endi ustod bu yosh aytayaptirki, biz kitob o'qishga qiziqamiz, lekin Afg'onistonda misol yaxshi kitoblarni topmaymiz, topishga qodir bo'lmaymiz deyaptir. Yani haqiqatan ham shundaymi? Menimcha hozirgi sharoitda bir oldinga qaraganda Afg'onistonda yaxshi kitoblar topiladi. Yani qo'shilmaysiz bu yoshning bu fikriga, bularni fikriga qo'shilmayman, chunki oldinga biz oldinni hozirga biz muqoyasalashtirsak, qiyoslashtirsak, hozirgi sharoitda hozir juda yaxshi bo'lgan kitob, ko'p kitoblar chiqib bo'lgan. Fors tilida bo'lsin yoki o'zbek tilida bo'lsin, xo'p, fors tilida umuman olganimizda ko'p kitoblar ko'p. Har xil kitoblarni siz topa olasiz. O'zbek tilida ham agar istasa, o'qishni istasa, mutolaa qilishni istasa, ko'p kitoblar chop bo'ldi oxirgi vaqtlarda. Ulardan qila oladi, masalan, mutolaa qilsa. Agar men o'z davrimdan sizga aytsam, men shu ustozlik davrimda, xo'p, bir necha yil oldin boshlarda xo'p internet bu narsalar yo'q edi. Keyin biz masalan talabalarimizga o'sha kitoblar ikki bor edi, ularga tavsiya qilardik. O'sha chop bo'lgan masalan farhanglar biron masalan ular monografiya yozsa yoki masalan bir seminar yozsa ularga o'sha bor kitoblarni narsayki bor edi ulardan ularga biz masalan vazifa berardik va o'shani bajarardilar. Va keyinchalik mana internet chiqdi yoki kitoblarimiz asosan ba'zi kitoblar chop bo'ldi va bizlar va uni oldida ya'ni biz O'zbekistonni saytlardan ham foydalanardik. O'zbekiston saytlarida kitoblar bor edi, biz ulardan ko'proq foydalanardik va keyinchalik hatto u kitoblardan qandaydir arab alifbosiga ham o'zgartirish sharoiti imkoniyati keyinchalik rivojlandi. Bu kitoblar hammasi talabalarga yordam ko'rsatdi, ya'ni foydali bo'ldi. Va hozir ham endi agar internet muammosini agar Afg'onistonda aytsak, internet muammosi haqiqatan ham mutasaffona hozir yaxshi emas. Ya'ni agar ular istasa, agar internetdan agar bular biron mavod yoki biron darslikni ular olib chiqaraman desa, tabiiyki internet muammosi bor. Ammo uni oldida bo'zam o'sha talabalar yoki o'quvchilar yoki ustozlariga murojaat qiladilar, yoki ustozlardan yordam so'raydilar va o'sha qiyinchiliklarni to'joyi hal qiladilar. Rahmat. Endi Foryobdagi ustod Toshqin Bahoyev fikrlariga quloq tutsak, endi buni ustod ham qator barnomalarda ishtirok etib, yoshlarni targ'ib etib kelmoqda. Endi ularning fikrlari, tavsiyalari nima? Afg'oniston taqvimida savr oyi oxir haftasini, so'nggi haftasini kitob va kitobxonlik haftasi deb tayin qilish, albatta mana shu masalan taqvimga kiritish masalasi o'sha shu haftani tarh va dizayn qilgan insonlarni o'sha kitobxonlik mabodo yo'qolib ketmasin, shuni har yil odamlarga eslatib turaling degan tashvishlardan kelib chiqadi. Biz ko'ramizki, Afg'onistonda 40-45 yildan beri urush davom etmoqda. Odamlar ko'proq o'sha maktab va madrasa va ulardan uzoq qolib aksaran savodsiz qolgan. Eng savodsiz bir jamiyatda kitob o'qi deb ta'kidlash juda og'ir bir gap. Lekin yangi texnologiya vujudga kelishi bilan mana shu kitob o'qish madaniyati savodli ziyolilarimizdan ham oz-oz yo'qolib ketmoqda. Biz texnologiyadan kitob o'qish uchun foydalanishni xohlaymiz. Kitob o'rnida texnologiyani o'zini qo'yib o'rganish bu xato bir ish deb o'ylaymiz. Masalan, internetda ba'zi manba va maxassis
ناقص چلا معلوماتلارنی یاشلارمیز تولوق معلومات دیب یازیش یا اونی اوشه کندلیک ایش دستوریگه مقاله یازیش که اوندن استفاده قیلیشلاری بو اوشه جامعمیزنی بتر جهالت طرف آلیب کتادی چون کتاب اوزگارماس بر سند بولادی منبع بولادی ماخذ بولادی تحقیق اوچون مقاله اوچون و همیشه کتاب اوقیش که عادت قیلیش ضرور بو بر عادت که ایلنسه مملکت ترقی قیلادی بو عادت که ایلنترش البته من ینه هم تاکیدم شونده که خاندانلارگه مراجعتم شو که اوشه بالارنی یاشلیکتن شو عادتنی اولارگه اویغتسیلر یاشلیکتن کتاب اوقیش که کتاب ساتب آلیب برسیلر اقماق یمان و اوشه ضررلی o'yinchoqlar o'rnida kitob sotib olib bersizlar, kitob o'qishga o'rgatsizlar. Tobu odat qilib, katta bo'lsam o'sha odatni davom ettirib, mamlakat taraqqiyoti uchun o'z hissasini qo'shsin. Chi maktabdan, fan turdan, fakultetdan agar ustozlar tashviq va targ'ib qilsa, shogirdlarni kitob o'qishga, tahqiq qilishga, bu menimcha o'sha yoshlarning aloqasini ko'paytiradi. Ko'pincha kitobxonlik musobaqalar tashkil etilsa maktablarda, sinflar o'rtasida va o'qilgan kitoblarni muhtavosini dubora tashkil berishga shogirdlar targ'ib qilinsa, bu bir yo'liki odamlar kitobga qiziqsa va kitobni o'qib, o'rganishga aloqa topsa. O'qish va o'rganish masalasi kitob bilan bog'liq. O'shandayki, ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, maktabda o'qiymi, madrasada o'qiymi, o'sha o'qishni kitob bilan boshlaydi. Lekin muallimni agar 10% roli bo'lsa, kitobni 90% roli bor. Qilolati bir oz savodi malakasini oshirgan insonlar bo'lsa, kitob o'qisa o'sha savodsiz insonlarga masalan uyda bo'lib ham o'sha yonidagi yon qo'shnilarni nima qilib kitob o'qib o'sha kitobni mavzulardan ularni ham boxabar qilib ma'lumotlarni oshirishga harakat qilaversalar, musallam ham o'z ilmlari, bilimlari, malakalarini oshiradi, bu ham boshqalarni o'sha ilmdan bahramand bo'lishiga sabab bo'ladilar. Endi mana ustoz aytayaptirki, bir yoshning o'sishi uchun va jamiya uchun 90% kitobning roli bor, asosiy roli bor. Lekin mana Afg'onistonda hozir iqtisodiy vaziyat juda abgor. Endi bu masala ham mana shu kitobxonlik va kitob sotib olish masalasiga ta'sir qo'ygan deb o'ylaysizmi? Tabiiyki, bu bir tomonlama iqtisodiy muammo ham bor. Ki yoshlarimiz masalan kitob ololmasa, mumkin agar ololmagan suratda kitobxonalar ularga qarz bera oladi kitobni. Masalan, qarz sifatida agar istasalar o'qisalar, kitobga qiziqsalar, ular qarz olib kitobxonadan masalan o'qisalar yoki boshqa bilim yurtidagi o'quvchilar uchun o'sha kitoblar ekan kitobxonalarda bor, ulardan qila oladi, ular foydalansa, o'qisalar, undan olib o'qisalar ham bo'ladi. Endi Tolibonning Foryo viloyatidagi hokimi so'zchisi fikrlariga quloq tutsak, endi Tolibonning bu xususda fikri nima? جلسه یک برگه برگزار بگن بخاطر هفته کتاب و کتاب خانه دی که وزارت اطلاعات فرهنگ بو برنامه روی دست آگن تا اینکه ملتمز مطالعه و کتاب خانه که بله رو کتله شو چون ولیت فاری اون چون بره ولیت دی که برگه علم و هنر کب انشالله دست بالاسو بار شو چون رئیس اطلاعات فرهنگ مامور بود دی که بو بخش که مراسم تدار کرسه او برگه برنامه تدور بله کتابایی که برگه نمایش که قائل بوده با اکثر کتابلا خود ریاست اطلاعات فرهنگی نده و دیگه کتابلا دیگه کتابخانه را دن بوده کتابای شخصان کتابخانه شخصان برگه نمایش که قائل ده برگه افراد اشتراک بوده خود معاون مقام ولایت رئیس شورای علما و اکثر مسئولین بوده که ریاست دن بر اشتراک بوده که برگه بوله کتابلا نی کلیب کرده نه برگه کتابای هم بوده که به خاطر نمیاد فروش هم بوده qilaladi ki mardum borga kitoblar mutolaa qilsa va agar aloqamand bo'lsa qilaladi buni ozsala bor o'yga mutolaa qilsa. Hadaf asosi ki biza bu barnomalar nimoyish qilamiz barnoma hadaf bo'ldi ki mardum aloqasi mutolaa ko'p bo'lsa. Ammo joy ta'sib bo'ldi ki bizani vatanimizga mutolaa ko'p kam ravnaqt. Chunki diga kishvarlarga agar biza mutolaa qilsak diga kishvarlarni omor va saroniy mutolaasi bixi ko'pdi. Xususan kishvar Hindiston, Chin, Tayland,
عربستان دیگه کشورها، اما افغانستان بو کشورها خدای واقعیت اخمانده ترین کشور می نوز نظر میگه که بله مطالعه علاقاسی ها. اگر بزا واقعیت علاقه بزده مطالعه کبرا قلسه قلاله بز که هندله کب اشتا قسه کب دستاله بزا که بلسه هم من عرصه موقع با مطالعات اگر بزا علم دانش بزده مطالعه طرف نکب کسی بزا انشالله هندله که موفق بله لبز. Hayollar gurga ishtirok etgani yo'q edi. Oya hayollar ham aloqaman bormi kitoblarga? Hayollar nerdan o'sha qanday borsa kitob olsa? Taban hayollar ham ko'p inshaalloh bosavodlarimiz bor hayollar kishidan ki ular dars o'qigan, ta'lim ko'rgan, ular aloqaman deb bunda barnomalar ishtirok qilsin. Ammo chunki biroz birga bu ishtirok qilgani bo'ldi, chunki bu tanlov barnomasi nima edi? Martlar edi. Shu uchun siyosatlar qilinadiki, xuddi riyosat itlot farangi ishtirok qilsalar, o'rga kitoblar bilan xizmatga qancha kitob bo'lsa, o'sha mutolaa qilsa, yoki olib kelsa, oriyat va shakliga kelib o'y mutolaa qilsa. Bu siyosatlarga inshaalloh xuddi riyosat bilan xizmatga daroq bor bo'lib o'rga kitob mutolaa qiladi. Bizlar xosti biz millatimizdan shudiki, bular mutolaaga ko'proq aloqa qilsin. Xususan kitob yangizishi. Har marhalaga bir kitob bor, kitob mutolaa bo'lsa. Ularki tani barrumi mutolaasi yo'qdi. Bularga biz tavsiya qilamiz, avval kitoboy romandan og'oz qilsin, kitoboy yangizdan og'olsin, to'ying bularga aloqa va o'sha samimiyatki mutolaaga bor bo'lib kelsin. Va bizningki roman va qissoyiki jolib bo'lsa, bu kitoblarni ki inson mutolaa qildi, qilaladiki aloqa kitobga ko'p bo'lsa. Va biz qiladigan kitob barnoma bo'lsa. Ammo biz tavsiya qilamiz, u javoblarki barnomasi mutolaasi yo'q, ammo xohlaydi barnoma mutolaa o'ziga ketsa, avval shu kitobdan og'oz qilsin. Va mutolaani ham o'z tibidan qilmasin. Balki bir ustodiki baxsh mutolaaga taxassus bo'lsa, tajribasi bo'lsa, taht nazar bir ustodi mujarrab mutolaasini shuru qilsin. Taliban kelgandan keyin ba'zilar aytayaptiki, ko'proq shu diniy kitoblarga qiziqish ko'paygan deyapti. Buni oldinroq ham shu muxlislarimizdan biri buni aytib o'tdi. Sabab nima? Man nazarimcha bu diniy kitoblarga qiziqish bu shu hozirgi hukumatni davom etishi Afg'onistonda borligi menimcha ta'sirini tashlagan va ular ko'proq bilim yurtlaridan ko'ra ular madrasalarga yoki yoshlarni ko'proq masalan hozirgi hukumat ularni shu madrasalarga bo'lsin diniy kitoblarga ko'proq targ'ib etishyapti. Birinchi shu sabablardan biri shu bo'lsa kerak. Ya'ni bu xo'p diniy mavzularni ham o'qish ya'ni nima emas, ya'ni yomon emas, lekin boshqa kitoblarni ham biz o'qishimiz kerak. Yoshlarimizga boshqa narsalardan ham bilish kerak ularni. Ya'ni zarurati bor, mamlakatni ularga zarurati bor, kelajakda ularga zarurati bor yoshlarning har tomonlama bilishlari, ularni mutolaa qilishlari. Bir diniy mavzu bilan biz qila olmaymizki, masalan, ya'ni taraqqiy qilsak diniy mavzu o'sha diniy sohada bo'lishi kerak yoki masalan boshqa kitoblar boshqa sohalarga ularga ta'sirini ko'rsatadi yoki foydali bular hammasi o'z joyini topadi. Endi buni ko'p ayollar darsdan mahrum hozir uyda ular. Endi ular nima qilish kerak? Ularga tavsiyangiz nima? Qanday qilib o'z shu malakalarini oshirishlari kerak, mutolaalarini oshirishlari kerak? Mani tavsiyam ular uchun qizlar uchun shuki uyda o'ltirib qolgan qizlar uchun ular birinchidan agar o'z oldilarida o'sha imkon qadar kitoblari bo'lsa ulardan foydalansinlar, o'qisinlar, vaqtlarini bo'sh o'tkazmasinlar. Ana shu hozir ham ular uchun bir asosiy sharoitki ular o'sha tajribalarini yoki ilmlarini, bilimlarini yuqori olib borsalar. Agar kitoblar uni oldida, agar boshqacha yana undan ko'proq agar zaruratlari bor, ular qila oladi, masalan, biror do'stlardan yordam olsa, agar imkoniyati bo'lsa, internetga agar ularni imkoni bo'lsa, internet orqali ular qila oladi, agar o'sha mutolaa qilsalar, saytlarga kirib. Katta rahmat barnomada ishtirok etganingiz uchun, aziz muxlislar, barnomamiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Yana uchrashguncha sog' va salomat bo'ling.